Assalomu alaykum. Yana YouTube kanalimizda sizlar bilan doktor Ishchanov. Hech bir e'tibor bergan bo'lsangiz, hayotimizda tanishlarimiz yoki yaqinlarimiz orasida shunday insonlar uchrab turadiki, ular sog'lig'idan noliganida hech qayerda kasalligi yo'qligini ham iddao qilib aytib o'tadi. Masalan, qoni normada, qoni kam emas, suyulmagan yoki quyulmagan. Yaxshi ovqatlanadi yoki sport bilan shug'ullanadi. Qandaydir surunkali kasallik yo'q, ammo unda tanasida qandaydir o'zgarishlar bo'ladi. Masalan aytganda, sochlarini yaxshi o'smasligi, yuzlarida rang-baranglik, ya'ni yuz nuri bo'lmasligi yoki xotirasini yaxshi bo'lmasligi yoki kimlar bilandir gaplashgan paytida muloqotda jizzaklikka uchrashi, tez asabiylashishi, mana shunday vaziyatlarga uchrashi, lekin ayni bu holatlari biron bir kasallikka ko'ziga ko'rinadigan o'zgarishga bog'lab bilmaydi. Ayni shunday vaziyatlardan biri inson organizmida mineral moddalar, ya'ni mikroelement deb nomlanadigan tana uchun moddalar almashuv jarayonida o'ta muhim vazifalarni o'zlariga rol qilib olgan kimyoviy tabiiy mikromoddalari biron biri yetishmasligi oqibati ham mana shunday o'zgarishlarga olib keladi. Ayni bugungi mavzuyimizda men sizlarga inson salomatligi uchun juda ham katta ahamiyatlarga ega bo'lgan tsink elementi, tsink deb nomlanuvchi mikroelementi, ya'ni ruh moddasini tanaga yetishmayotganligini qanday belgilari bilan namoyon bo'lishi va o'z o'rnida buni joy-joyiga tushirish uchun tsinkni qanday qaysi dozalarda qabul qilish kerakligi haqida aytib beraman. Demak, ruh moddasini kimyo fanida o'tib, maktab davridan menimcha eshitib tushungansiz. Ruschada tsink deb nomlanuvchi bu ruh moddasi formulada Z, Z hamda N bilan birgalikda belgilanib yoziladi. Ayni mana shu ruh moddasini yetishmasligi sabab hozir aytib o'tadigan inson organizmida o'zgarishlar yuzaga chiqadi. Masalan aytganda, yoshingiz 40 ga chiqmagan-u, lekin ayol bo'lsangiz sochlaringiz to'kilib kamayib ketishni boshladi. Erkak bo'lsangiz soqollaringiz, mo'ylovlaringiz yoki sochlaringizga ertaroqdan oq oralab qoladi. Shunday insonlarni uchratgansiz hayotingizda. Yoshi 40 ga chiqmagan, hattoki 35 ga, 30 ga chiqmasdan soqollariga yigitlarimizni oq oralab qolishi yuzaga chiqadi. Ularni qarasangiz, shunaqangi yeb ichadi. Har kuni to'y bayram, har kuni shunam shohona taomlarni iste'mol qiladi. Lekin baribir ularda nimadir yetishmayotganligini belgisi sochlariga oq tushishi, qosh yoki soqollariga oq tushishi bu albatta ruh moddasini ularga tanqisligi bo'layotganidan darak berish ehtimoli juda ham yuqori. Bundan tashqari, agar bu mana shu yigitlarda nevroz, depressiya, stresslar bilan birgalikda keladigan bo'lsa. Hech uchratganmisiz? Ayni shunday sochiga, soqoliga yoshligicha oq oralab qolib, ham shu bilan birgalikda ular oxirgi kunlarda jizzaki, asabiy, depressiv, nevroz holatlarga tez-tez tushib turadi. Jahldor, biron bir hattoki yaqin oila a'zolari bilan ham kelishuv qiyinlashib qoladi. Ayni mana shu ikkitasi bir joyda keladigan bo'lsa, bunday bemorlarda ruh, ya'ni tsink moddasi yetishmayotganligidan darak beradi va ular darhol shifokorga uchrab yoki dorixonaga borib, mana shu ruh moddasini olib iste'mol qilishi bundan-da yomon natijalarga borishni oldini oladi. Keyingisi, ruh tsink moddasini yetishmovchiligidan yana bir darak beruvchi belgi, sizning oshqozon ichak tizimingiz og'rimasa ham, siz yaxshi ovqatlansangiz ham, toza yursangiz ham, goh-gohida haftasiga 2-3 marotaba vuy-vuy-vuy hojatxonaga kattasiga tez-tez qatnashni boshlaysiz. Ya'ni tibbiyotda diareya deb aytiladi. Oxirgi kunlarda sizni ichkelishingiz, axlatingiz suyuqroq, tez-tez kelishni boshlaydi. Ich ketib qopti deydi-ku. Mana shunday vaziyat, hech qanday siz noto'g'ri ishlarni qilmasangizda, o'zingizga e'tibor berib,
doğru ovqatlangan vaziyatlaringizda yuzaga chiqsa, tavsiya beramizki, bunday holatlarda ruh, ya'ni zink moddasini qabul qilishingizni. Keyingi belgi. Ruh moddasi yetishmovchiligi tanada zink tanqisligi uchragan paytlarida ko'pincha teri kasalliklaridan toshma, bo'rt-bo'rt chiqadigan qizil toshma. Voyaga yetib, uylanib ham shu peshonalarga har zamondan ugriga o'xshash bir nimalar toshmalar chiqib yurgan yigitlar e'tibor berib qaraganmisiz? Ugri desangiz ugri emas. Toshma sifat qizil-qizil nuqta-nuqtalar. Mana shunday nuqta-nuqtalar yuzga, ayniqsa burun tepalariga, lab og'iz atroflariga hamda peshona o'rta qosh tepa sohalariga ko'proq chiqadigan bo'lsa, ruh, ya'ni zink moddasini qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Chunki hozir aytib o'tgan belgilar voyaga yetib bo'lganingizdan keyin, katta yoshga o'tganingizdan keyin ruh tanqisligi, ya'ni zink mikroelementini yetishmovchiligidan da yuzaga chiqishi mumkin. Shuning uchun profilaktika maqsadida ushbu moddani qabul qilganingiz ma'qul hisoblanadi. Keyingi o'rin. Shohona hayotda, yaxshi hayotda yashaysiz. Ya'ni yeganingiz oldingizda, yemaganingiz ortingizda. Oxirgi kunlarda ayolingiz yoki ota-onangiz uyda qanday, har qanday chiroyli, mazali taomlarni tayyorlashiga qaramasdan sizda ishtaha yo'qolishi boshlaydi. Tortmaydi, zo'r-zo'r ovqatlar oldingizga keladi-yu, lekin siz yegingiz kelmaydi. Потеря аппетита. Ishtaha yo'q. Bunday vaziyatlarda sizda hech qanday qo'shimcha boshqa kasallik bo'lmasa-da, lekin ishtahangiz yo'q bo'lishi bugungi mavzuga taalluqli, ya'ni ruh mikroelementini, zink moddasini yetishmayotganligidan darak berishi mumkin va siz ozgina muntazam ravishda ushbu moddani qabul qilishingiz bilan ishtahangiz yana joy-joyiga tushib ketishiga erishishingiz mumkin. Bundan tashqari holatlarda ishtahani yo'qolishi turli xil vitaminlarni yetishmovchiligi, ayniqsa vitamin C moddasi yetishmovchiligi bilan namoyon bo'ladi. Demak, maqsadga muvofiq bo'ladiki, vitamin C ni ukol shaklida, ruh mikromoddasini esa tabletka shaklida iste'mol qilish bu sizni ishtahangizni yanada oldingi hayotga qaytarishiga yordam beradi. Yana keyingi o'zgarish. Ruh mikroelementi, ya'ni zink moddasini yetishmovchiligi natijasida yana yuzaga chiqishi mumkin bo'lgan holat bu sochlaringizni sizning naslingizda soch to'kilishi bo'lmasa-da, erta va jadal ravishda tez-tez to'kilib ketishi. Ayol bo'ladimi, erkak bo'ladimi, yosh bola bo'ladimi? Sochlarini o'zini piyolasida turishiga, ya'ni o'zini ildizida mahkam yopishib turishiga eng kerakli bo'ladigan moddalardan biri bu ruh moddasi. Ushbu zink moddasini yetishmovchiligi odamlarda tez va jadal ravishda sochlarini to'kilishiga olib keladi. Soch bo'ladimi, qosh bo'ladimi yoki soqol bo'ladimi? Yoshligingizdan to'kilishi boshladimi? Aytaylik, voyaga yetib, undan keyin. Siz ushbu holat yanada jadal rivojlanib ketmasligi uchun ruh zink moddasini qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Keyingi o'zgarish. Ruh moddasini, zinkni yetishmovchiligi natijasida oshqozon ichak tizimi buzilishi mumkin. Yazvangiz yo'q, gastritingiz yo'q, qizarish yo'q, lekin shu tilingizni chiqarganingizda a deganingizda oq qarashlar bor. Va og'zingizdan ertalablari sassiq hidlar chiqib turishini kuzatishingiz mumkin. Lekin tekshiruvda hech qanday oshqozon ichak tizimi, na jigar, na o't qopida kasalligingiz bor. Bunday vaziyatlarda zink ruh moddasi mikroelement mana shu zinkki sizga yetishmayotganligidan darak berishi mumkin va buni o'z o'rnida joy-joyiga tushirish uchun hozir aytib o'tgan zinkni qabul qilasiz. Bundan tashqari oshqozon ichak tizimida o'zgarishlardan yana biri zink moddasi yetishmovchiligi natijasida qorin dam bo'lish, yel chiqarish. Zirt-zirt qatga borsangiz ham hech kim yo'q joyiga qarab qorningizga dam yig'ilganini sezishingiz. Nima ovqat yesangizda qorningiz dam bo'laveradi, bo'laveradi. Bunday vaziyatlarda albatta siz ruh moddasini yetishmayotganligidan belgi bo'lishi mumkin deb zinkni qabul qilasiz. Ana endi keyingi o'zgarish mushaklari, erkaklari
Aynı qayçılama vaxtı da sperma hücrələrinin hərəkətləniş tezliyi pasayıp geçişi və bu tezlikni yolga qoyuşda başqa davolash choralariga albatta zink moddasi qoşulish kerakligini ta'kidlab o'tmoqchiman. Negaki zink erkaklari pushtini, ya'ni ularni urug'ini faol ravishda moddalar almashuv jarayonida, oziqlanish jarayonida ishtirok etishi bu ruh moddasini ularni harakatchanligiga ta'sir bilan bu sizi urug'ingizni tezlik sifati hamda harakat sifatini yaxshilanishini ta'minlashga yordam beradi. Va nihoyat zink ruh moddasini yetishmovchiligi bilan namoyon bo'ladigan belgi xotirani kamayib ketishi, pasayib ketishi. Eslab qolish qobiliyatingiz oxirgi paytlarda susayib qolayotganligini, eslab qolish xotirangiz, biron-bir o'qigan, olgan bilimingiz o'z vaqtida o'zlashtirilmayotganligi, kimlarnidir ismi yo qayerdadir kalit uchukni o'chirdimmi, gazni o'chirdimmi, chiroqni o'chirdimmi, ovqatni qo'yib esdan chiqarib yuborish yoki boshqa bir ana shunday kundalik turmush tarzida oddiygina esda tutib turish kerak bo'ladigan vaziyatlar xotirangizdan chiqarib pamyatingiz sizga pand berib qo'yayotganligini sezsangiz va shu o'rinda siz qarilik yoshiga o'tmagan bo'lishingizga qaramasdan xotirangiz xuddi 80-boy 90-boy janoblarnikiday bo'lib qolgan bo'lsa, bo'lib qolayotgan bo'lsa, albatta ruh zink moddasini iste'mol qilishingiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Shu o'rinda yosh bolalarga ham. Ana endi ruh zink moddasini qo'llash dozalarini qisqacha tushuntirib yuborsam. Zink moddasini qabul qilganda hozir mas'ullarga o'rta hisobdan 50 kg'dan katta bo'lgan va voyaga yetgan katta insonlarni qabul qilish dozasini tushuntiraman. Masalan aytganda, zink 20 yoki 40 mg'da bo'lsa, kuniga bir mahaldan ovqat payti ovqat bilan yarim piyola suv bilan birgalikda tabletkani bir donasini iste'mol qilish, qabul qilish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Bu esa 10 yoki 20 kun davomida davom qilish kerak. Bolalaringizda zink tanqisligi bo'lsa, oilaviy vrachingizdan ularni tana vazniga dozalarini hisoblatib, keyin qabul qildirishingiz mumkin. Shu o'rinda yana ta'kidlab o'tishim kerakki, zink moddasini yetishmovchiligi jadal rivojlangan paytlarida bir oy davomida ruh moddasini kuniga bir mahal bir tabletkadan, yuqorida aytib o'tgan vaziyatlar jadal ravishda sizlarda rivojlangan bo'lsa, kuniga bir mahal bir donadan ovqat payti bir tabletkadan ruh moddasini bir oygacha uzluksiz har kuni iste'mol qilishingiz mumkin. Bundan so'ng orada bir hafta yoki 10 kun organizmingizga ruh moddasini bermasdan turib, tabiiy ovqatlanishlarga harakat qilib, azizlar, tabiiy mahsulotlardan o'zida zink, ya'ni ruh moddasini ko'p saqlovchi mahsulotlar bular: qo'ziqorin, sarimsoq, piyoz, pishloq, mol go'shti, krevetkalar, mayiz, yeryong'oq, oshqovoqni tuxumi, kakao, dukkaklilar, baliq, ismaloq va loviya. Hozirgi aytib o'tgan mahsulotlarni yuqori darajada iste'mol qilish ruhni tanqisligini bartaraf qiladi. Yana qabul qilish kursini takroriy keyingi oyda ham qabul qilsangiz bo'ladi. Faqat orada bir hafta 10 kun dam berishingiz kerak bo'ladi. Shuning bilan sizlarga bugun yetkazib bermoqchi bo'lgan mavzuyimiz, ya'ni ruh mikromoddasini tanaga yetishmaganlik paytida qanday namoyon bo'lishi va bu belgilar bo'lganda qay tartibda ruhni qabul qilish kerakligi haqida aytib berdim. Aptekaga, dorixonaga borganda ruh moddasini retseptsiz beradi. Shu bilan birgalikda uni turli xil nomlar bilan yoki bat shakllar bilan chiqarilgan qadoqlari bo'lishi mumkin. Muhimi ichida tarkibida ruh bo'lsa, cho'ntagingiz ko'targan va qanday nom, qanday firma, qanday nazivaniya bilan, qanday qadoq bilan, qanday chiroy bilan chiqishdan qat'iy nazar ichida shu o'zimizni so'roqqan bo'lsa bo'ldi. Ya'ni ruh moddasi cho'ntagingiz ko'targan turini olishingiz kerak. Ruh moddasi tibbiyotda isbotdan o'tib kitobga kiritilgan. Keyingi lahzalarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Ishtahalarni ochib yorib, qarnay qilib, simirib ketmang. Baka.